Masjidlardagi ikki to'rik aralaqida saf tuzish to'g'risida. Savol. Assalomu alaykum ustoz. Qozog'istondagi biz turayotgan mahalladagi masjidimizning ikkinchi safga o'dul keladigan yerida ikki to'rik bor. To'riklar orasida saf tuzmaslikka aloqador ba'zi hadislar kelgan bo'lg'achqa, jamoat to'riklar orasida safda turishni yoqtirmaydi. Natijada ba'zida jamoat masjidga sig'maydigan ahvol kelib chiqadi. Masjiddagi to'riklar orasida saf tuzishning hukmi nima? Bu vaqtda kelgan hadislarni qanday tushunamiz? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, ali tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Yalg'iz kishi yoki imom to'riklar araloqida turib namoz o'qisa yoki to'riklar araloqidagi saf to'rik araloqini to'ldirmasa, shundaqla jamoat masjidga sig'magan ahvolda to'riklar araloqida turib namoz o'qisa bo'ladiganligida olimlar asosan ittifoq. Agar masjid ozoda bo'lib, to'riklar araloqida turmasimi jamoat masjidga sig'adigan bo'lsa, ko'pchilik olimlarning nazarida o'xshashli to'riklar araloqida turib namoz o'qisa bo'ladi. Buningda makruhlik yoki haromlik bo'lmaydi. Ba'zi salaf solihlardan mushu qarash kelgandir. Imom Bag'aviy, Imom Zarkashiylarmi ko'pchilik olimlarning makruh bo'lmaydi deydiganligini bayon qilgan. Imom Muhammad ibn Hasan Shaybani rahimahulloh mundaq deydi: "Men juma kuni juma namozida va boshqa namozlarda jamoat to'riklar araloqida saf tuzib tursa, uni makruh deb qaramdila deb so'rasam, Imom Abu Hanifa makruh deb qaramayman, hech gap bo'lmaydi dedi." Imom Sarxazi mundaq deydi: "Ikki to'rik araloqida saf tuzish makruh emas, chunki u uzun bo'lmasimi araloqdagilar uchun bir safdir. To'rikning saf araloqida bo'lishi saf araloqiga qo'yib qo'yilgan bir narsaga yoki 2 fut araloqadagi bo'shliqqa o'xshaydi. Bu iqtido qilishning to'g'riligiga to'salg'u bo'lmaydi, makruhlikni keltirmaydi." Imom Navaviy mundaq deydi: "Bizning Shafiiylarning nazarimizda to'riklar araloqida namoz o'qishda makruhlik yo'q. Imom Malikning u araloqda o'zrisiz saf tuzish hukmiga qarshi o'xshash emas. Makruh degan qarashining asosi to'rik safni bo'lib o'tadi. Imom Malikning makruh bo'lmaydi degan qarashini Imom Ibn Qudama qatorliq boshqa muhaqqiq olimlar bayon qilgan. Imom Ahmaddan makruh emas degan qarash kelgan. Lekin Imom Malikdan o'z shogirdlari rivoyat qilgan qarashda mundaq degan: "Masjid tar kelganda to'riklar araloqida namoz o'qisa bo'ladi." Bu qarash bu masaladagi ikkinchi qarash hisoblanadi. Ko'pchilik olimlar makruh bo'lmaydi degan qarashiga mundaq dalillarni keltirgan. Birinchi, to'riklar araloqida saf tuzishni cheklagan sahih hadis yo'q. Bu vaqtda kelgan hadislar zaif. Ikkinchi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning to'riklar araloqida namoz o'qiganligi sahih kelgan. Undaq bo'ladigan bu vaqtda bir cheklama kelmaganlik uchun imomga, yolg'iz namoz o'qigan kishiga o'xshashli makruh bo'lmaydi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Usama ibn Zayd, Osman ibn Talha va Bilallar bilan Ka'baning ichiga kirib, hali uzundan keyin chiqdi. Qaytib chiqishig'ila kirgan tunji kishi men bo'ldim. Bilaldan Rasulullohning qayerda namoz o'qiganligini so'rasam, u oldingi ikki to'rikning orasida dedi. Yana bir rivoyatda bir to'rikni so'l tarafida va ikki to'rikni o'ng tarafiga, 3 to'rikni keyniga qilib namoz o'qidi dedi. Ayni chog'da Ka'baning ichi 6 to'riklik edi. 3. Salaf solihlardan 2 to'rik araloqida saf tuzishga bo'ladi degan qarashning sahih yo'l bilan kelganligimi buni ta'kidlaydi. Masalan, Hasan Basri 2 to'rik araloqida saf tuzsa bo'ladi deb qaraydi. Muhammad ibn Sirinmi 2 to'rik araloqida saf tuzishga bo'ladi degan. Imom Ahmad qatorliq bir qism olimlar to'riklar araloqida saf tuzishni safni uzib qo'ydiganlik sababdan makruh deb qaragan. Bu masaladagi 3-chi qarash hisoblanadi. Bularning dalillariga qarab baqayli. 1. Harun Qatadadan rivoyat qiladiki, Muaviya otasi Qurraning mundaq deganligini deydi: "Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida to'riklar araloqida namoz o'qishdan cheklanatdik. Undaq qilsak qo'g'ilib o'tilatdik." Bu hadisning sanadi zaif. Shundaqdimi mazmun jihatdan qarasak, bu hadis jamoat namozlarida yolg'iz bir kishining to'riklar orasida ayrim turib olishini ko'rsatishi ehtimolga yaqin. Chunki hadisning iborasi butun bir safni ko'rsatishdan bakrak, yolg'iz bir kishining turishini cheklashga yaqin. Yana bir ehtimol bo'lsa, oldida to'siq yo'q namoz o'qigan ahvolni cheklashni ko'rsatadi. Buning isboti shuki, bu hadisning yana bir variantida mundaq kelgan:
Ayyub Muaviya ibn Qurradan rivoyat qiladi-ki, Qurra radhiyallohu anhu mundaq degan: Ömer mening 2 to'rik arliqida namoz o'qiyotganimni ko'rib, beshimdan tutib, meni sutiriga o'dillab turg'izib qo'ydi va mushunoga qarab namoz o'qig'in dedi. Buni Imom Buxoriy sahihida mundaq rivoyat qilgan. Ömer radhiyallohu anhu 2 to'rik o'tirisida namoz o'qiyotgan bir kishini ko'rib, uni bir to'rikning o'diliga akilib, uninga qarab namoz o'qi degan. İmam Buxoriy buni to'rik qarab namoz o'qish to'g'risida degan bobda keltirgan bo'lib, bu İmam Buxoriyning uni dal joyida tushunganligini ko'rsatadi. Demak, bu hadis sanadi zaif bo'lgandan sirt, uningda to'riklar orlig'ida saf tuzishga aloqador gap yo'q. Sutiriga qarab namoz o'qishga aloqador ko'rsatma bor. Ikkinchi, Abdulhamid ibn Mahmudning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Biz amirlarning birisiga iqtido qilib namoz o'qiyotsaq, boshqalar kelib bizni qistadi. Shuning bilan biz namozni 2 to'rikning orlig'ida turib o'qidik. Namozni tamomlaganda Anas ibn Malik biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonida mushundan saqlanatdik dedi. Bu hadismi yuqori hadisga o'xshash 2 to'rik orlig'ida saf tuzishning makruhligiga dalil bo'lmaydi. Chunki birinchidan bu hadisni zaif degan olimlarmi bor. Ikkinchidan bu hadis 2 to'rik orlig'ida saf tuzishga aloqador bo'lmasdan, safning orqada 2 to'rik orlig'ida yolg'iz turib namoz o'qishni cheklashga aloqador. Chunki bu hadisda Anas radhiyallohu anhular 2 to'rikning orlig'ida turib namoz o'qigan. Yana bir rivoyatda Sufyan "Men Anas ibn Malikning yanida turib to'riklar orlig'ida namoz o'qidim" degan. Yana bir variantida Abdulhamid mundaq degan: Biz Anas ibn Malik bilan bir safda edik. Ular bizni ittirib chiqaribdi. Shuning bilan biz to'riklar orasiga chiqarib etildik. Bu sababdan Anas radhiyallohu anhu keynida turib namoz o'qidi. Namoz o'qib bo'lib, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonida mushundan saqlanatdik dedi. Yoki ba'zi rivoyatlarda kelgandek, to'rik tarafga qistilib berib, safdan majburiy holda bir oz ya oldiga ya keyniga chiqib qolganlikni ko'rsatadi. Demak, saqlanadigan ish 2 to'rikning orlig'ida turish emas, balki jamoat namozida safning orqada yolg'iz turish yoki safdan bir oz oldiga ya keyniga chiqib qolish yoki ittirish. Endi bu vaqtda salaf solihlardan kelganligi dalil qilingan rivoyatlarga qarab chiqayli. Birinchi, Hazrati Huzayfa radhiyallohu anhuning to'riklar orlig'ida namoz o'qishni makruh deb qaraganligi rivoyat qilingan. Bu rivoyatning sanadi sahih emas. Onun ustiga bu rivoyat oldida to'siq yo'q namoz o'qishni yoki safdan ayrilib to'riklar orlig'ida yolg'iz namoz o'qishni yomon ko'rishni ko'rsatadi. Ikkinchi, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan to'riklar orlig'ida saf tuzmanglar, paranglashib o'ltirgan kishilarga qarab namoz o'qimanglar deganligi rivoyat qilingan bo'lib, bu rivoyatning sanadi sahih emas. Yana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu so'zining oxirida mundaq degan: To'riklar orasida saf tuzishning makruhligi bir ikki odamga qaratilgan hukmdir. Demak, bu rivoyat sahih deyilgan taqdirdami Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu 2 to'rik orlig'ida saf tuzishni cheklamagan. Faqatla safning orqada biror kishi yolg'iz turib olishni cheklagan. Uchinchi, Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: To'riklarning orlig'ida saf tutmasdan amalning baricha birinchi safning o'ng tarafida turinglar. Bu hadisning sanadi sahih emas. Yana İbrahim Naxaiydan 2 to'rik orlig'ida saf tuzishni makruh deb qaraganligi rivoyat qilingan. Bu rivoyatning sanadi sahih emas. Yana Hasan Basridan 2 to'rik orlig'ida saf tuzishni makruh deb qaraganligi rivoyat qilgan. Bu rivoyatning sanadi sahih emas. Sahih bo'lgani biz yuqorida bayon qilgan Hasan Basri 2 to'rik orlig'ida saf tuzsa bo'ladi deb qaraydi degan rivoyatdir. Mana mushu tariqada tekshiradigan bo'lsak, yuqoriqilardan boshqa bu vaqtda cheklash ma'nosida kelgan barliq rivoyatlar ya sahih emas, ya bu masalaga munosabatsiz. Shunga bu vaqtda Imom Ibnul Munzir haqiqatan to'g'ri aytgan. Bu vaqtda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan cheklanganligi to'g'risida biror sahih hadis yo'q. Yuqoriqilardan to'riklar orlig'ida saf tuzishning haromligidan iborat 4-qarashni o'ttirib olib chiqqan Imom Shavkani va Shayx Albanilarning bo'lsa, salaf solihlarning va mujtahid imomlarning shundaqla ko'pchilik olimlarning tushunchasidan bakli yiroqlab ketganligi ma'lum bo'ladi. Shuning uchun bu turli qarashlarning sahih dalillar va to'g'ri ijtihod usulidan yiroqligini ko'rsatib, ixtilofning yo'lini to'sish uchun tafsilroq to'xtalishga to'g'ri keldi. Yig'ib aytsak, safning orqada yolg'iz bir kishi turib qolmasa, 2 to'rik orlig'ida ehtiyoj bo'lsin yoki bo'lmasin, saf tuzib turish joiz. Chunki buningda sahih bir cheklama kelmagan.
Masjidlar törüklərdən xali emas. Törüklər boş o'rin bo'lmag'achqa sapni uzib qo'ymaydi. Agar jamoat ko'p bo'lmaganlikdan törük araliqiga ehtiyoj bo'lmasa, ixtilof yuz bermaslik uchun törük aralig'ida sap tuzmay, boshqa yerlarda sap tuzsimi bo'ladi albatta. Lekin jamoatning soni ko'p bo'lib sig'maydigan bo'lsa, törük araliqlarda nurg'un kishi sig'adigan o'rinlarni bo'sh qo'yish to'g'ri emas. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 3-tom.